Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Biz Farg'ona mashina bozoridamiz. Abzor o'z bir kanalini kuzatib boringlar. Endi mana shu mashina bozoridan ham har yakshanba kuni mashinalarni abzorini chiqaramiz, narxlarini yoritib boramiz. Bizni kanalni kuzatishda davom eting, bizni kanalga obuna bo'ling va like bosib kommentariy yozishni esdan chiqarmanglar. Bu bizni kanalni keng tarqalishiga yordam beradi. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi modelimiz Tracker modeli. Yili necha ekan buni? 2023 yil, probegi qancha? 37 ming yurgan mashina. Tiniq holatda, anaqa qirilgan nima joylari bormi ekan yo'q? Mashina tiniq holatda ekan. Mashinamiz endi mana bozor sharoitida turibdi, LTZ ekan. Salonni holatini ko'rsatamiz. Salon mana kela tiniq holatda. Hozir tamoman. Mashinani holati kela. 37 ming yurgan ekan kela. Narx qancha mashinani aka? 16 300dan o'tib berishar ekan. Farg'ona mashina bozorida turibdi. Nomer necha aka? Nomer 93. 93 aytavering. 976. 976. 55 59. 55 59 ga aloqaga chiqib borasizlar. To'liq ma'lumot bor. Faqat aloqaga chiqib soatga e'tibor beringlar. Kechqurun bezovta qilmanglar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Farg'ona mashina bozorida Lada Vesta chiqqan. 21 ga 2002 narxi, probegi qancha? Probegi 155 ming. 155 ming probeg. 3ta joyida petnosi bor. 3ta joyida detalli kraska bor. 3ta joyida detalli kraska bor, chigotmagan ekan. Mashinamiz mana ichki holati. Endi orqasini ko'ramiz. Salon chiroyli holatda turibdi. Mana mashinamizni ko'rishlaringiz mumkin. Tana holatda turibdi. Olib foydalansa bo'ladigan holatda. Narxlari qancha, qanaqa bo'lyapti aka? 7dan tushib beramiz. 7dan tushib berishar ekan. Barterga bor ekan, variantda yo'q, faqat narxga. Nomer deytingki? 91li. Ha, 679 679 3600 3600 ga aloqaga chiqib borasizlar, faqat kechqurun aloqaga chiqmanglar, bezovta qilmanglar. Bugun hurmatli kuzatuvchilar, navbatdagi modelimiz Cobalt 24-chi yil yangi holatda, chexol poli va balonlar qo'yilgan, balonlar holatini tiniq turibdi ekanlar. Mashina Farg'ona avtomashina bozorida turibdi. Marhamat qilib kelib yoki mashina Farg'ona mashina bozorida turibdi, aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Oldi qism orqadan ko'rinishi mana akalar. Aka, buni qanchaga beraman deyapsiz? 13 mingdan tushib beramiz. 13 mingdan tushib berishar ekan. Nomer deytingki? 91li. 91li. 679. 679. 3600. 3600 ga aloqaga chiqib borasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Yana navbatdagi Cobalt'imiz. Mashina 15 ming yurgan ekan, probegi. Holati tiniq turibdi. Ko'rishlaringiz mumkin, bu bunga metan ham qo'yilgan ekan. Ha, ejektor propan qo'yilgan ekan, metan qo'yilmagan. Monitorlar bor. Narxini qancha deyapsiz aka buni? 13 ming. 13 ming deyishyapti. Kelishiladi? Yo, bo'lish narxi. Yo, yo, ozgina o'tib beramiz. Monitorlari bor ekan. Dollarga yaqindan urib qo'yganmiz. 1000 dollar mashinaga sarflab qo'yishgan ekan. Nomer deyapti. 99li. 99li.
769-90-40 aloqaga chiqib olasizlar. Faqat shu aloqaga chiqishdan oldin soatga qarab aloqaga chiqinglar. Kechqurun bezovta qilmanglar. Assalomu alaykum. Abzor o'z birinchi kanalini hurmatli kuzatuvchilar. Mashinamiz avvalo mashina bozorida turibdi. Qanaqa holatlar aka? Premier 2022 50000 yurgan kraskalar toza. 50000 yurgan kraskasi toza. Mashinani ko'rishlaring mumkin, tana holatda turibdi. 49000 50000 ham yetib olmagan. Balonlar yumshoq balonlardan qilingan ekan, ko'rishlaring mumkin. Narx qanaqa bo'lyapti aka? Yigirma to'qqiz ming kelishiladimi? Hop, variantga anaqa nimalarga bormi aka bu? Nomerni ayting. 98-98-lik 276-276-33-66 33-66-ga aloqaga chiqib olasizlar, faqat kechqurun uncha kech bo'lganda aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Farg'ona mashina bozorimizdan yana navbatdagi modelimiz 2020-yil Nexus 3 model. 25 ming yurgan ekan. Holati tanaq turibdi. Ta'mirotlari qilingan. Ha, qulqaga hozir. Aka, nomerni aytasiz? 96-276-33-66 33-66-ga aloqaga chiqib olasizlar. Salomat bo'linglar akalar. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi Nexus 3 modelimiz Farg'ona mashina bozorida turibdi. 22-yil qancha yurgan ekan? 70 ming yurgan ekan. Mashina avtomat korobka. Mashinaga qarapon qo'yilgan ekan, ko'rishlaring mumkin. Mana mashinaning hamma yog'i o'zini radni holati. Aka, nomer necha? 98-276-33-66 ga aloqaga chiqib olasizlar. Narxi 12 ming dedim. Narxi 12 ming. Aytilgan nomerga aloqaga chiqib olasizlar. To'liq ma'lumoti shu nomerda. Katta bolalardan bor, mana 4 jubbi bor. Katta-katta bolalar uchun. Narxlari kelishilgan holatda chiroyli. Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi modelimiz Gentra qo'shuvrasi. Yili 18. Oldi passajir tomonida shu yerda ozgina betnosi bor. Hop, to'tta yumshoq balon, metan injektori bor. Balonida. Salonda, hop, chexol polik hamma yo'q bor.